Yovardizning videolar chiqmanlarga. O'sha telefon bo'lib o'chib qoldi. Hozir endi yana boshidan nima qilay deyapman. Assalomu alaykum. Hamkasblar, tinchmisizlar, omonmisizlar? Sizonlar boshlab oldilarmi? Yo, hali ham ochganlar yo'qmi? Hali qishga kirishda bir layfhack nima qilgandik. O'sha bo'yicha yana bir ochib ko'rsatadigan joyim. Sekin boqqa kelib olib olyotibmiz-da, sizonlar boshlab oldilar akam. Hammasini ochib oxirgi o'sha yashigimizni nima qilgandik. Bu anaqada ham yashiklar bor. To'g'rida ham. Hozir shuni ochib ko'raylik-chi, nima bo'ldi ekan. Poyexali. Mana shunda o'shanda bekitgan nimamiz. Hozir ochyapmiz. Ichkarida ob-havoni ko'ramiz endi. Xo'p, keyin nimani kiyib hali arilar nimasi ochilgani yo'q-ku. Hali ham garang uyquda bular. Nima kiyib olaverish kerak, nafsiyaki bajar. Arini g'uval qilmaylik deb. Qog'ozlar turibdi mana. Nimani ichiga qo'yilgan nimani olib tashlabdi. Tuzatgan. Yashikni ichlari mana qop-quruq. Qog'ozlar mana netlar nam bo'lyapti shunda. Nami bor ichida ham hali. Shu tagiga tushgan nimalarni tortib oladi-da bular. Endi Alloh barakasini bersa sekin sizonni olamiz. Hammaga tinchlik, omonlik, barakali sizonlar.